Assalomu alaykum obunachilar, sizlar Islomxon Vlogs kanalida. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yasiz do'stlar. Bugun hammalarni xabardor qilmoqchiman, lekin hali aniq emas, hali ofitsialni aniq qilgani yo'q, lekin hammalarga xursandchilik ulashmoqchiman. Tanirofka ruxsat beradi degan gap bor edi, lekin Tanirofka ruxsat berishibdi ham, qaror chiqadi degan shunaqa mishmish yuribdi ertangdan. O'shaning uchun sizlarga videosini ulashmoqchiman. Bu kim deysizlar? Bu meni eng yaqin o'rtog'im Bekzod. Muzikanlarda birga o'qiganmiz va aktyorskida juda ham iste'dodli ijodkor. Salom hammaga. Tez kunlarda vayni boshlaydi. O'sha O'zbekiston bo'ylab eng zo'r vaynchilardan biriga aylanadi. Alloh nasib qilsa tez kunlarda. Aziz do'stlar, videoni ko'ramiz, baho beramiz va like tugmasini bosib qo'yamiz. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring aziz do'stlar. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, qizilchani bosib qo'ysangiz, hammasi chotki bo'ladi. Kanalni boshladik. Assalomu alaykum. Akalar, bir yaxshi yangilik bor. Nodirga o'xshagan sovuq yengilik emas. Nima deydi? Annaqani ochar ekan, bosqichma-bosqich kamaytirar ekan, ular ettilar emas. Ertadan tanirovka orqa o'yini tekin, oldi 2.5 million so'm bo'ladi. Xudo xolisi bugun kechqurun qarorlarini ko'rasizlar. Ha, o'chira. Assalomu alaykum. Kuningiz xayrli bo'lsin. Dam olayotganlarga xayrli kech. Orqa tanirovka xudo xolisi bugun anaqasi bo'ldi. Elektra bo'ldi. Xudo xolasa ertaga ertalabdan orqa tanirovka tekin. Oldini qiladigan odamlar 2.5 million pul to'lanadi. Jami 2.5 millionga qurgan begon bito. Aziz do'stlar, videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bu mening o'rtog'im, eng yaqin o'rtog'im xudo xolasa vaynlarni buzadi, yana aytib o'tyapman. Bizani kuzatishda davom etinglar. Eng zo'r o'rtog'im, yaqin o'rtog'im. Hammalarga sog'lik, salomatlik. Sog' bo'linglar, aziz do'stlar.